Assalomu alaykum. Sizlar bilan Aytivanus. Bugungi darsimiz VMware Workstation Pro dasturiga Windows 10 operatsion tizimini o'rnatish bo'ladi. Demak, boshladik. Birinchi bo'lib dasturga kirib olamiz. Demak, keyin create new virtual machine ni bosamiz. Demak, recommended deb tura qoladi. Next, typical. Demak, I will install the operation system later, ya'ni operatsion tizimning ISO faylini keyinroq yuklab qo'yamiz. Xohlasangiz, mana bu yerdan hozirning o'zida yuklab qo'ysiz bo'ladi. Men mana bu, demak, keyinni bosib qo'ydim. Tizimni tanlaysiz, Linuxmi, Windowsmi, Windowsdan. Demak, Windows xohlasangiz versiyasiga qarab tanlab qo'ysiz bo'ladi. Windows 10 ni tanladim. Next ni bosamiz. Demak, Windows 10 nomini beramiz. Keyin bitta do'stlar, yana bir narsa. Mana bu yerda biz VMware deb papka ochamiz. Keyin bilsanglar VirtualBox'da papka ochmasdan o'zi, masalan Win7 degan papka ochganimdan keyin o'zi avtomatik papka ochardi. Win7 deb aynan o'sha papkaning ichiga fayllarni yuklardi. VMware'da bo'lsa papka ochilmaydi. Shuning uchun mana bu yerga men Win10 deb papka ochib qo'yaman. Shuning ichiga fayllarimizni yuklaymiz. Demak, browse qilamiz. C VM Win10. Mana shu joyni ichiga yuklaymiz. Next. Demak, maksimum 60 GB had joyini olishi mumkin deyapti mana bu yerda. Virtual operatsion tizimni fayllarini qanaqa ko'rinishda yuklaysan deyapti. Bo'lish kerak deyapti. Ya'ni multiple fayl, ya'ni bir necha fayllardan iborat bo'lsinmi? Birinchisi bo'lsa, bir necha bitta fayldan. Birinchisi bitta fayl, ikkinchisi bir nechta fayldan deyapti. Men bitta fayl deb qo'ya qolaman, ya'ni single faylda turadi. Next. Bo'ldi. Finish yoki bo'lmasa mana bu yerdan sozlashingiz mumkin. Birinchi finish qilamiz, keyin mana bu orqali ham sozlasak bo'ladi. Demak, xotirasi 4 GB qila qolamiz. 2 GB ham qilsak bo'ladi, lekin sekinroq ishlaydi, shuning uchun 4 GB qilib qo'ydim. Demak, mana bu 2 tura qolsin. Endi mana bu yerdan biz ISO faylni tanlaymiz. Diga o'tamiz, programs, systems, Windows 10. OK, NAT, present, auto detect, present, bo'ldi. Boshqa sozlamasi yo'q. Mana bu setoy adapterlarni keyingi darslarda yaxshiroq o'rganib chiqishga harakat qilamiz. Demak, NAT orqali internetga chiqarkan, host only orqali, demak, private network bo'ladi, ya'ni fayllarni yuborish bo'yicha bridge qilsa bo'ladi, xohlasangiz, ya'ni boshqa bir physical networkga ko'prik bo'lib ulanadi. Yana bu yerda misol uchun xudo xolasa Windows Server darslarimizga o'tgan paytimizda bularni yaxshiroq tanishamiz. Ya'ni bittasiga Windows Server o'rnatsak, bittasiga uni klient sifatida Windows 10 o'rnatamizda. Aynan shu Windows Server orqali Windows 10 ni sozlab chiqamiz. Ya'ni Active Directory'larni Windows serverga Windows 10 ni ulab ko'rib chiqamiz. Ya'ni mana Windows 10 server bo'lsa, mana bu yerda yonidagi Windows server bo'lsa, Windows 10 bo'lsa, uni klienti bo'ladi. Aynan o'sha paytlarda xudo xolasa mana bularni ko'rib chiqamiz. Hozircha bizga mana bu NAT yetarli internet ko'rinishi uchun. Tushunarliga? Yaxshi. OK ni bosamiz. Power on. Tabni bosib qo'yaman. Press deyapti, shuning uchun birorta tugmani, klaviaturadan tugmani bosib qo'ydim. Demak, Windowsimiz ishga tushishni boshladi. Dale ustanovit. Agarda sizda SSD'siz bo'lmasa, C diskingiz SSD bo'lmasa, D diskga o'rnatishni tavsiya qilaman. Agarda C diskingiz o'chib ketib qolsa, nimadir bo'lsa, D diskingizda mana bu operatsion tizimni fayllar turadi. Menda SSD bo'lganligi uchun tezroq ishlash uchun C diskiga o'rnatib qo'ydim. Dale. Bo'ldi, o'rnatish jarayoni boshlandi. Keyin do'stlar, yana bir narsani aytib qo'yay. Bizda hozirda 7 darsimiz mavjud. 8-chi darsda xudo xolasa mana bu yerdagi ko'rayapsizlar VMware Tools Enable degan narsa bor ekan, dastur bor mana bu qismda. Qayerda edi?
Mana bu yerda bo'lishi kerak. Mana install VMware toolsni o'rnatamiz. Bu bizga Windows bilan real Windows bilan virtual Windowsni birgalashib, ya'ni yaxshiroq ishlash uchun yordam beradigan dastur hisoblanadi. Shuning uchun mana bu dasturni xudo xolasa 8-darsda o'tamiz. Mana bu yerga men 8-darsda yozib qo'yaman. Demak 8-dars. 8-dars bo'ladi. Demak VMware tools o'rnatish bo'ladi. Demak bizdagi 8-dars VMware workstationga VMware tools dasturini o'rnatish bo'ladi. Xudo xolasa. Endi regionni tanlaymiz. O'zbekiston. O'zbekiston da. Windows 7 bilan Windows 10 ni ozgina ustunlikka qo'shsa farqli tomonlari bor. Mana bu ko'rib turibsizlar. Demak, klaviatura ruski tura qolsin. Propustit. Hozir yangi qanaqani qo'shsam dedi. Ya'ni ruscha turgan bo'lsa ingliskini ham qo'shib qo'ysam dedi. Men o'tkazib yubordim. Hozircha kerak emas. Demak, setini sozlayapti. Demak, dale. Endi loginni beramiz. User. Dale. Parol kerak emas. Hammasini o'chiramiz. Hech qaysi kerak emas. Priniyat. Mana buni ham remind me later qilib qo'yamiz. Ishga tushyapti. Hozir bizda Microsoftning login parolini so'ragan sababi bizda internet yo'q edi. Men internetni o'chirib qo'ydim. Shuning uchun parol so'ramay qoldi. Sizlar ham o'rnashdan oldin albatta internet o'chirib qo'ysizlar, menimcha yaxshiroq bo'ladi. Va nihoyat Windows o'rnadi mana. Ko'ryapsizlar? Ajoyib. Dispetcher zadachiga o'tamiz, podrobniy qilamizda. Ko'ramiz, qaysinda qiynalish bo'lyapti. Demak, 4 GB yetyapti. SSD joyida, hamma joyida menimcha qotmaydi, normal ishlayapti. Bularni o'chiramiz, kerak emas. Bu ham kerak emas. Kerak emas. Kerak emas. Demak, mana bu ham kerak emas bizga. Windows'ni aktivatsiya qilib qo'yamiz. Men o'zim qilib qo'yaman, keyinroq. Ha. Bo'ldi. Windows'imiz tayyor. Hozirgi mana bu Windowsimiz, virtual mashinadagi Windowsimiz. Men hozir real paytda ishlayotgan Windows bilan deyarli bir xil, bitta Windows ikkovi ham. Menga juda ham yoqdi bu Windows 2020 yil yanvarda, 2021 yilda yilda boshida yanvarda chiqqan zo'r Windows. Sizlarga ham bittasini tavsiya qilaman. Bo'ldi. Menimcha videoni shu yerda ko'rsatsak bo'ladi.
Hozir mana bunday bo'ladi. Tak, internet. Aha. Bo'ldi, bo'lmasa keyingi darslardan haliga aytgan narsamni 8-darsda xudo xolisa ko'rsatib o'taman. Keyingi darsda xudo xolisa Ubuntu desktop dasturini VMware Workstation'ga o'rnatishni ko'ramiz. Bugungi dars shulardan iborat edi. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar.